Bir 2000 dollar puli bor odam bo'lsa, Tracker mana minsa bo'laveradi. Kredit qilib berishaman, qilib beramiz deyishyapti. 2023 Premier, полоса удержания Premier Plus. To'rtta yumshoq balon, тонировка, ruxsatnoma, propan, шумка bo'lgan mashina tayyor holatda olasiz, просто minasiz. Чехол заводской turibdi, lekin коврик i bor. Hamma yo'q joyida, propan, marapan hamma narsasi bor. Qarang aka, mana shu bak tagida bitta kichikroq пятно si bor ekan, mashinchalik. Kichikroq пятно si bor ekan, keyin oldi qanotda kichkina пятно si bor ekan. Endi kelsalar ham o'zlaring tushunib ustiga tekshirtirib olaverasizlar. 2000 dollar bilan shunday bank bo'ladi deyapti, qo'liga pul ham ortib qoladi deyapti. 2023 bagajni shu Tracker nimagadir ocholmayman men. Xo'p, panorama lyuki, hamma yo'q joyida, propani bor. Narxi ham arzon. 16 ming kami bor uka deyapti. Naqd pulga ham deyapti. Hamma yo'q joyida, injektor, propan, konditsioner, hamma yo'q joyida. Olasiz, просто minasiz. 2000 dollar pulingiz bo'lsa, bank qilib berishadi. Yokida naqd pulga bo'lsa, 16 mingdan kami bor, kelishaverasizlar. Bank ham kelishib turib, keyin bank qilasizda aka. Layk bosib, obuna bo'lib, ekran bilan aloqaga chiqaverasiz.